noxush xabar. Bir akamiz og'ir ahvolda yotibdi. Rossiyaning Krasnoyarsk shahrida 6 ta farzandi borda. Akalar opalar, iltimos qilaman shu videoni bir marta oxirigacha ko'ringlar. Men uchun emas. Shu 6 ta farzandi bilan og'ir ahvolda akamizni Rossiyaning doktorlari qaytarib berganda bo'lmaysan. Hindistonga srochno olib ketish kerak. Agar kimnidir qo'lidan kelsa, imkoniyati bordan yordam so'raymiz. Imkoniyati yo'q aka opa-singillarimiz kommentariyada duo qilib shu videoni 10-15 kishiga tarqatib ketinglar. Shu odam tuzalib ketishi uchun. Assalomu alaykum. Akalar, opa-akalar. Dardni Alloh beradi, shifosini Alloh beradi. Sizlardan duo so'rayman. Duo qilinglar akalar. Mana shu yurtkamdan pasimga yutib tashladi qonimni. Ochib. Nima deyman akalar? Bunday keza kamitim aka. Alloh uchun, Allohning yo'lida yordam qilinglar, ehson qilinglar akalar. Videolarini ko'rdilaring o'zlaring. Nahotki shu odamni tashab qo'ysangda, 6 ta yosh farzandi bor. TikTokda million podarka o'taydigan odamlar, shundaqangi odamlarga yordam beringlar shu kunlaringda. Qaranglar, yotishini qiynalib. Kelinglar hammamiz birgalashaylik, shu videoni tarqatib ketinglar. Hammalaringni Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar.